Oke, mana reklama qilish kerak? Nima bu? Bu Turkiyaning mahsuloti, ichida yong'og'i bor, usti chipsli. Zo'r narsalar. Damina. Nima deb reklama qilamiz buni? Xo'p, reklama mavzusi mana bu bo'ladi. Ota-ona, sevgi, muhabbat, hijron, do'stlik, alam, lampochka, surat, sevgilim Zulfi. Xo'p, bu puli qani buni? Voy, okey, adamdan pul olmasam kerak, adam olib ketdi Turkiyadan. O'zi butun urug' aymog'ing yotib oldi. Ho, menga qarang, nolimay, xomiz, kelib turibdi-yu, boshqa joylardan kelib turibdi-yu, siz ham qarindosh urug'ingizdan. Xo'p, xo'p, bo'ldi, qilamiz-da. Chotki qilib. Rahmat, okey bo'pti. Okey, ketgan chaqir. Amaqi mo'g'ullar sulton akamni naskilarini reklamasi nima bo'ldi? Ha, bo'ldi, tushundim. Daminardan. Yakshanba kun damni ol. Daminardan bahra ol.